Muslimun uz. Alloh Qur'oni Karimda halol qilgan narsalarni o'zi yoki o'zgalarga harom qilish e'tiqodda haddidan oshishni bir turi. Mana bu muhim narsa bugungi vasati yana aytishlikda azizlar. Alloh harom qilgan narsani halol deb bo'lmaydi. Alloh halol degan narsani harom deb bo'lmaydi. Har ikki tomondan ehtiyot bo'lish kerak. Bilib bilmasdan ba'zi narsalarda shunda o'tirib bu harom deb fatvo berib qo'yamiz. To'xtang. O'rgandingizmi buni? Ba'zan shunaqa bo'lib qoladiki, ba'zi oziq-ovqat mahsulotlarini bizdan so'raydi. Tasir mana uni yesa bo'ladimi? Mana aytamanki, bilmayman. O'rganishim kerak. Bitta musulmonda shuncha qilgan mehnatini men o'zimni aqlim bilan haromga chiqarishga haqqim yo'q. O'rganay oldin uni. Uni mahsulotiga nima qo'shildi, qanday bo'ldi, unga qarab aytaylik. O'zimizdan o'zimiz uni harom deb yormaylik. Shubha qilayotgan bo'lsangiz, o'zingiz bu parxezingiz, taqvoyingiz. Lekin o'zingizdan o'zingiz kimidir harom, kimidir halolga chiqarmang. Haqqingiz yo'q deb aytamiz, chunki bu shariat. Alloh Qur'oni Karimda aytadiki, "Sa'izu billah qul man harrama zinatallohi allati akhraja li ibadihi." Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga aytadi, "Ayting ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق. بندلر üçün çıkargan Allah'ın ziynetini ve pak rızklarını kim haramge çıkaradı diyor. Kim hakkı var haramge çıkarışken. Kul ayting ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. O ziynet ve pak rızklar bu dünyada iman keltirgenler ve başkalar üçün kıyamet günü de ise halis müminlerini özleri üçün bulur. Shunday qilib oyatlarni biladigan qavmlarga mufassal bayon qilamiz. Oyati karimada Alloh taolo harom qilmagan narsani harom qilishlikdan qaytaryapti. Juda ham ko'p bu holat. Hozir endi ijtimoiy tarmoq degan bir hammamizni o'ylantirayotgan tizim chiqdi. Xohlaymizmi, xohlamaymizmi endi buni to'xtatib bo'lmaydi. Internetni to'xtata olmaymiz. Lekin bundan unumlik va oqilona foydalanish kerak. Unumlik va oqilona. Unda beryapmiz, hozir oson bo'lib qoldi-ku, hech kim biror bir shubhali masala chiqib qolsa, juda kamdan kam odam ahli ilmdan domladan so'rayapti-da, o'zini Google degan domlasi bor. Darrov shunga yozadi. Buni harommi, halolmi? U harom deb chiqarib bersa, harom, halol desa halol. U kim u? Nimaga asoslandi? U yozayotgan narsasi qay darajada to'g'ri? Qaysi qonunga to'g'ri keladi? Qaysi mazhabga, qaysi aqidaga? Uni bilmaymiz. Bittasi bir kuni bir dunyo narsani olib kelibdi. U umuman ahli sunnaniki emas. Men aytdim-ku, bu bizniki emas, bu shiyalarki. Qayerdan topdingiz? Ha, internetdan. Ha, chiqoradi internetdan. So'rang. Ahli ilmdan, imom domladan kirib so'rang. Mana ko'l markazlarini tashkil qilib qo'ydik. Hozir diniy idorada, fatvo markazida. Bir kunda minglab savol tushyapti, alhamdulillah odamlarimizdan. Hozir buni yana ham kuchaytirmoqchimiz. Mana shu fatvodagi ko'l markazini, ya'ni o'sha telefonda beriladiganini kuchaytirib, hozir shunaqa topshiriq beryapmiz, o'rganib, ayollar uchun alohida nomer ham qilyapmiz. Agar ayol kishi savol bersa, ayol javob beradigan olimani qo'ymoqchimiz. Shunaqa harakat qilyapmiz. Siz telefon qilganingizda band bo'lsa bir oz, o'shining orasida sizga ta'lim berib turadigan duolar, tasbihlarni oraga qo'yinglar dedik, musiqamiz. Odatda bilasiz, band bo'lsa ikkinchisi qo'yguncha bor. Shuning orasida shunaqa narsa, shunaqa dasturlar bilan shug'ullanishyapti hozir bizning fatvo bo'lim. Odamlarimiz bizdan so'rab o'rgansin, mas'uliyat bilan uni eshitib biz turaylik. Bilmagan narsani shunday qilib o'rganmasak, bugun hammamiz o'zimizcha agar bu narsadan juda ham ehtiyot bo'lishimiz kerak. Juda ehtiyot bo'lish kerak. O'sha nimani halol deymiz, nimani harom deymiz, bu narsalardan o'zimizni ehtiyotligimizni olib borishimiz kerak.